Rossiya dunyoda yagona bo'lgan qurolini sinovdan o'tkazdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin joriy yilning 28-oktyabr kuni Poseidon nomli ekipajsiz suvosti apparatini sinovdan o'tkazganini ma'lum qildi. Bu haqda u jurnalistlar bilan o'tkazgan uchrashuvda so'z ochdi. Kecha biz istiqbolli vositalardan yana birining sinovini o'tkazdik. Bu ekipajsiz suvosti apparati Poseidon. U ham yadroviy energiya tizimiga ega. Biz ilk bor uni tashuvchi suvosti kemasini foydalanishga topshiribgina qolmay, balki apparatning yadroviy energiya qurilmasini ham ishga tushirdik va u ma'lum vaqt davomida faoliyat yuritdi, degan Putin. U bu natijani ulkan yutuq deb atagan. Prezidentning so'zlariga ko'ra, Poseidonning o'lchamlari kichik, biroq uning quvvati Sarmat deb nomlangan eng zamonaviy qit'alararo raketalarnikidan ham yuqori. Bundan tashqari, tezlik va chuqurlik bo'yicha bu apparatga teng keladigani dunyoda yo'q va yaqin orada paydo bo'lishi ham dargumon. Uni to'xtatish yoki tutib olishning imkoni mavjud emas, degan Putin. Ma'lumot uchun, Poseidon bu yadroviy energiya tizimiga ega ekipajsiz suvosti apparati bo'lib, u odatiy yoki yadroviy jangovar kallaklar bilan jihozlanishi mumkin. Poseidon 2 metongacha yadroviy quvvatga ega jangovar kallakni olib yurishga qodir va uning maksimal harakat tezligi soatiga 200 km ga yetishi mumkin. Rossiya dengiz floti 4 ta suvosti kemasiga joylashtiriladigan 32 tagacha Poseidon apparatini qabul qilishi rejalashtirilgan. 2018-yilning mart oyida Vladimir Putin Rossiyada katta chuqurlikda zamonaviy suvosti kemalari, torpedalar va har qanday yuzaki harbiy kemalardan ancha tez harakatlana oladigan suvosti dronlari ishlab chiqilganini ilk bor e'lon qilgan. Bir yil o'tib, Rossiya Mudofaa vazirligi Poseidon sinovlarining videosini e'lon qilgan edi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya bosh shtampi boshlig'i Valeriy Gerasimov prezident Vladimir Putinga Burevestnik yadroviy raketasining muvaffaqiyatli sinov haqida xabar bergandi. Uning so'zlariga ko'ra, raketa 15 soat ichida taxminan 14,000 kilometr masofani bosib o'tgan va bu uni yoqilg'i quyishsiz butun dunyo bo'ylab aylanib chiqishiga bemalol yetadi. AQSh prezidenti Donald Tramp Burevestnik sinoviga izoh berar ekan, Putinning bu boradagi bayonotlarini noo'rin deb atagan. Tramp shuningdek, bizda dunyodagi eng yaxshi atom suvosti kemasi bor. Shuning uchun bizga 8000 mil uchadigan raketa kerak emas, degan.